Bitta muhim savolimiz bor. Oxirgi marta qachon jurnal o'qidingiz? Kitob o'qiyman, lekin jurnal to'g'risini aytib, ancha bo'lganda o'qimaganimga. Faqatgina agar samolyotda turgan jurnallarni zerikkanimda o'qimasam, boshqa payt o'qimayman. Va bizda blitz savollar bor, tez-tez berishga harakat qilaman. Maqom yoki estrada? Unisi ham, bunisi ham. Gitara yoki rubob? Dutor. Chunki o'qiganman dutorda. O, zo'r ma'lumot bo'ldi. Jonli ijro yoki fonogramma? Jonli ijro. Milli taom yoki fast food? Milli taom. Sevgi yoki boylik? Sevgi. Inomarka yoki GM? Inomarka, kechiringlar. Choy yoki qahva? Choy. Amerikano yoki cappuccino? Amerikano. Rahmat kattakon.